Bor naryoqda cheklaring sigaret deydi. Uzr, kech qoldim darsga. Hop, hop, sani uzr so'rashni kim o'rgatgan? O'zi sani kech kelmaysan, biz vaqtli kelib qo'yamiz. Bor darsga. Vov, vov, vov. Uni yotmasdan uxlalaring. Yaxshi yotdilaring. Nima qidiryapsan? Daftarim. Mana daftar. Tasbihlar qilib qo'yganman. Pochirkim chiroyli ekan. Siz nimani yozasiz? Men oylikni nima yeyapman? Shunaqa qilishing qilding. Esimdan chiqdi domla. Esingdan chiqmagan, esingdan chiqmagan. Uyda qolib ketgan, ertaga olib kelasan, to'g'rimi? Plus. Qobilova, siz ertadan darsga kelmang, og'ir oyoqsiz. Ustoz, menga hali 7 oy bor-ku. Farqi yo'q. Hozir keting. Keting, keting. Rostdan. Bugungi darsimiz ya dars o'tmaymizmi? O'tamiz. Zerikkan bo'lsang PUBG mabji o'ynaymiz. PUBG o'ynashni bilmayman. Karta o'ynash qilasan. Prr, op, prr, op. Dars o'taylik. U ham variant lekin. Nima gap bu? Ani Rolton Polding deganlaring boshqa ko'rdim. Shunlaring osh yelaring.